Taqdirdan ham ko'nglim qoldi. Qismat yo'llarim toshlar bilan to'lib, umidim negadir qayta yana so'lib, har bir qadamimda soyalar quvib, taqdirdan ham ko'nglim qoldi. Arzimas orzular sinib parchalandi, qalbimda yulduzlar birma-bir so'ndi. Ko'z yoshlarim oqdi daryo bo'lib, osmondan ham mehrim qoldi. Hayotim suvsiz qumli sahrodek, izg'irin shamolda baxt ham ro'yodek. Qalbimda gullar emas, tikan o'sgandek, barcha orzulardan ko'nglim qoldi. Bir qarich yo'lda ko'zim to'ldi zor, qancha chidadim, sabrning ham sabri bor. Yurakda qolmadi biron tiniq izhor, hamma narsadan ko'nglim qoldi. O'tmish sahifalari qora dog' bilan, kelajak yo'llari zulmatda yashirin tikan. Yolg'izlik qo'shiqday ketar yonimdan, tasalli so'zlari bo'lmay ko'nglim qoldi. Ko'nglim charchadi shu yolg'onlardan, inson zoti charchagaydir bu sinovlardan. Soxta kulgular arzon diydorlardan, uzoqlashib qolganlardan ko'nglim qoldi. Endi taqdirdan ham so'ray olmayman, bermagan baxtini tilab qolmayman. Oq yo'limda faqat iztirob topgayman, ko'nglimni ko'taradigandan ko'nglim qoldi. Ammo bir nur bordir dilda yashirin, qorong'u tunlarda ko'ksimda taskin. Qolgan armonlarni shamolda sokin, qaytadan kurashishga kuchim qolmadi. Qaytadan kurashishga kuchim qolmadi. She'r muallifi Jahongir Murodov.